Salom hammaga. Akkauntga 3300 UC sarflik. Xudo xohlasa, endi Ford mashinasiga open case qilmoqchimiz. Qani, ko'ramiz bir. Qani, bismillah. Birinchi 10 talik dotni ko'ramiz qo'ldan kelgancha. Go. Hop, oddik. Yettita. To'rt. Yana to'rt. Ford. Oh my yo, o'ta go'zal. Mana buni open case desa bo'ladi. Birinchi 10 talik. Zo'r, juda zo'r. Ajoyib. Birinchi 10 talikda o'zida Ford mashinasi. Go'zal, o'ta. Ford mashinasini o'zini olmoqchi edim, jigarlarim. Kichkinagina open case bo'ldi. Akkauntda 3300 UC qoldi. Buni endi keyingi safargi Ultimate ruletkaga olib qo'ymoqchiman. Ford mashinasini ko'rib qo'yaylik. O'ta go'zal. Hammanglarga rahmat, joninglar sog' bo'lsin.